tadbirkorlarga keng yo'l ochib berish siyosatini qat'iy davom ettiramiz. Hal qiluvchi ahamiyatga ega bu sohani har tomonlama qo'llab-quvvatlash, uning oldida paydo bo'ladigan to'siqlarni butunlay olib tashlash masalasi davlat rahbari sifatida mening doimiy e'tiborim va nazoratimda bo'ladi. O'zbekistonimizni eng muvaffaqiyatli tadbirkorlari bilan shu joyda yig'ilib turibmiz. Barchangizni ushbu koshonaga xush kelibsiz deb qolaman. Barchangizni shu joyda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugun tadbirkorlar uchun keng imkoniyat yaratib berilmoqda. Shu imkoniyatlardan foydalanib, bizning tadbirkorlarimiz ham barcha viloyatlarda sog'lom turmush tarzini yaratish, salomatlik madaniyatini oshirish bo'yicha faol ish olib borishmoqda. Bugungi tashkillashtirilgan barcha narsa siz uchun, sizning muvaffaqiyatingiz uchun, sizni mazza qilib shu joyda dam olishingiz uchun tashkillashtirilgan. Kim baxtli inson ekan. Malohat, qudrat va
bizi yutamız deyip hakikaten bu insanlar bittemez. Bir yarımda Doniyor Bey nazarı bu 70% bacardılar. Avalan bor. Yine bir bor. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Diksin oylam. Assalamu aleyküm. Kadirdorlarım. Diksin oylam. Ve bana şu yanımda turgan, katarımızda turgan aziz opalı, ukeli, singirli, en yakın dost brodarlarım. Hazır cüdeyim, heyecandaman. Bugün cüdeyim, heyecandaman. Aynen bizde doğru yolga başla, bizde doğru enerji, doğru inanç, doğru hareket edeceğiz birgen. Bugün yutuğumuzu, asosiy sababçıları, ustozumuz, Nodirxon Ahmatova ve Doniyorning nazari. Bu muvaffaqiyatdan bu ustozimning muvaffaqiyati. Nodirxonim Rahmatova ve beni qo'llab-quvvatlab Samarqand viloyati. Mana shu joyda chiqib turgan insonlarni ham ustozlari bor. Bular ham kimlargadir ishongan, bularga ham kimdir ishongan. Bu barchamiz yutug'imizni bilaman. Avvalambor ustozimiz Nodirxonim Rahmatova va butun komandamiz, ya'ni kuch birlikda, birgalikda kuchlimiz. Sizlar hammalaringiz birgalikda mana shunday kuchni menga bergan insonsizlar. Mana shunaqa yangi imkoniyatni bergan Allohimga shukr. Har kim o'zini muvaffaqiyati bo'ladi. Bu hamma inson, hamma inson bariyle bitti. Muvaffaqiyatga chiqqan insonlarni muvaffaqiyatga chiqqanini ko'rdi. Bu insonlarda hammasining muvaffaqiyati bitta narsada, esdan chiqarmang. Ustoz, sekret qilishni endi bildim dedim. Lekin biz nima qilishimiz kerak ekan? Tavaraborot, to'lov fikrlamang. Qilishingiz kerak bo'lgan ishni qilishingiz kerak. Faqat bitta narsa qilish kerak ekan, o'zingizdan keyingi har bir kelayotgan insonni muvaffaqiyat cho'qqisiga chiqish uchun yonida bo'lish kerak va o'zingizdagi bor bilim tajribani ular bilan o'rtoqlashish kerak va qilib ko'rsatish kerak. Voqelikning ahamiyati yo'q ekan, shunaqangi qattiq harakat qildim. Lekin ba'zi harakat qilsa natija bo'lar ekan. Bu hammasi o'zimizga bog'liq ekan. Hech qachon bu biznesdan bir qadam bo'lsa ham tashqariga chiqmaganda. Mana shu insonlarda hammasi karantin paytida ham kerak bo'lsa WhatsAppda hamkorining eshigin tagiga mahsulotlarni olib bora berib, o'shalarning ko'nglini oldi. O'shalar bilan tovaravorot qildi. Mana shu kompaniyani bunyod bo'lishida birgalikda uyqusiz tunlar o'tgan va haqiqatan noldan boshladik. 150 GPV aytilganda boshda nima bo'ldi? Hafsalalarimiz tushib ey qilolmasa kerak, nimagadir Nargiz opa rassa jijit bilan tortishganmiz. Ana shu hozirgi ko'rsatilgan rolik o'zim ko'rganman-da. Ana shu rolikni ko'pchilik shogirdlarimga ko'rsatib, qaray, mana shunaqa kruizlar bor ekan. Biz shu kruizlarni yutib Dubayga, Yevropa mamlakatlariga boramiz deganman, to'g'rimi? Ana shunda juda ham qattiq sekret qilib qo'ygan ekanman. Inson oldiga o'sha nima niyat qo'ysa va o'sha niyati niyatiga halollik bilan, samimiylik bilan, ya'ni to'g'ri harakatlarni amalga oshirsa, albatta Alloh shu niyatiga yetkazar ekan. O'ylaymanki, bu muvaffaqiyat ustozlarda muvaffaqiyat. Bu ustozininki. Xudo xolisa shogirdlarimning muvaffaqiyati ustoz bu meniki bo'ladi inshaalloh. Nega deydigan bo'lsak, yo'qni bor qilish qiyin, borni bor qilish bu osondir. Nolni bir qilish qiyin edi. Birini ikki, ikkini to'rt, to'rtni sakkiz qilish o'ylaymanki bu juda ham oson bo'ladi. Qishni g'amini yozda yegin. To'g'rimi? Ishonaman. Har biringizning yuragingizda o'tingiz bor, qalbingizda niyatingiz bor. Bugundan harakatni boshlang va reja asosida harakat qiling. 100% yutasiz. Ishoning, avvalambor o'zingiz ishoning. Sizlarni tabriklayman kirib kelgan yangi yilimiz bilan. Muvaffaqiyatlar tilayman har biringizga. Omadlar tilayman. Hozir ustoz aytdilar, shu insonlar qatorida bo'lishni xohlaysizmi deb. Siz avvalambor o'zi shu insonlar qatoridasiz. Har bir yuz yutib qo'ygan insonlarsizlar. Sizlar insonlar ichidan saralangan insonsizlar. U uchun nima qilishim kerak, qancha bajarishim kerak emas. Mana shu kundan boshlab, mana shu yilni boshidan boshlab sizga ham aytadigan tavsiyamiz shuki, har yili mana shu marketingi ichida tashkillashtirib qo'ygan sayohatni bugundan boshlab harakatini qiling deb qo'yaman. Hammaga omad yor bo'lsin. Salomat bo'linglar. Starfield Dexin faoliyati uchun butun vujudi bilan mana shu 1,5 yil mobaynida
o'zini bag'ishlab faoliyat yuritgan ustozimiz Yormat Abdunislomovich nomidan barchangizni 2021-yil muvaffaqiyatli kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklashga ruxsat bergaysizlar. Banketlarga bunaqa mazza qilmadim, to'g'risi bugun bor-ku, bunchalar mazza bor-ku. Hammalarga omad tilayman, hammalar sog' bo'linglar, rahmat.